Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir avtosavdoning podpischilari. Bugun 13 noyabr 2022 yil Qo'shko'pir avtosavdoning navbatdagi 2022-23 kuzov bo'lib chiqqan Gentra'miz short sprayga haftalik mashin qora svet katta bolalarni mashinasi Xivadan yana og'amizga yana ekan. Og'amizga berdik, mashinamizni bahosi naqd pul 165 million so'm pul bo'ldi. 2019 yilda ishlab chiqarilgan kobutlari bor ekan. Kraskasi toza, 130 ming probeg yurgan, metal hamma narsasi bor. Mashinamizni 110 million hisoblab oldik. Buni ustini pullar naqa ekan, ustlarini hisoblashtirar. Xudo xolasa zamonlar farmlar. Shib, yaxshi kunlar mingaysiz. Nasib etgay. Izi bundan ham ulug' mashinalar aylangay. Og'angizdan rahmatdan siz uchun dim 8 ta lekin savdolashdi lekin. Aga, izi ulug' mashinalar bundan ham ulug' mashinalar aylangay. Katta rahmat, salomat bo'lasiz. Rahmat. Atizan bize namımıza selamet koyasız. Atizan'a kudan kalasa patarkes papatırla. Gitti karacın tramız kıyı ağa.